Alright guys, welcome back and let's learn lesson 8. Okay. Arkadaşlar 8. dersini bitirelim. 8. ders qanday sanlı? O'xshashlar biz 7. ders degan muhim uqumlarni teg'in putulaydigan, teg'in mashq qiladigan ders. Amcha bugungi darsimizda what's your job? Okay, what is your job? Okay, endi bugungi what is your job deganimiz hamda sizning xizmatingiz nima? Okay, your job xizmatingiz nima? Okay, amsa bir necha xizmat bor ekan, o'rganib o'taylik. Okay, birinchi rezinda ko'rinib turadimi? Policeman. Okay, policeman. Okay, ma'na police. Okay, policeman. Get. Axir nima desanlar men deganda policeman. Okay. Policeman degan nima desanlar saqchi. Orada arsaqchini ko'rsatdi. Endi men oldingi police deganimiz arkadaşlar saqchi degan gap man degancha demak policeman deganimiz arsaqchi. Okay, policeman. And sabanglar men bo'lsam bir arsaqchi. Nima? I am policeman. Okay. Asli u bo'lsa arsaqchi. And u deganimiz shu arsaqchilar arada shu deymiz-ku. He is policeman. Demak ham demayarki, uchinchi shaxs birligini keltirib BPLni is keladi. Shunama he is policeman. Agar savolga aylantirsak-chi, is he policeman? Is he policeman? Okay. Next one is police woman. Okay. Police woman. Okay. Police saqchi and demayarki woman deganimiz ayol. Okay. Police woman bo'lsa nima? Sanlar ayol saqchi. Okay, ayol saqchi. Ayol saqchini deymiz, police woman. Qaranglar bu resimdagi u bo'lsa bir ayol saqchi. Okay. Shunami? She is police woman. Shunami? U bo'lsa bir ayol saqchi. Ammo u ayol saqchimi desakchi? Is she police woman? Okay, is she police woman? Okay, is she police woman? Police woman again. Ayal saqchi. Okay. Next one is taxi driver. Okay. And qarasanglar taxi. Okay, taxi driver. Okay, driver deganimiz haydovchi chauffeur. And the taxi chauffeur's name is taxi driver. Okay, look, you know, he is, right? He is a taxi driver. Okay, he is a taxi driver. Okay, and so u bo'lsa bir yangi taxi chauffeur. U bo'lsa yangi bo'lsa, he is a new taxi driver. Okay, he is a new taxi driver. He is a new taxi driver. Okay, next one is air hostess. Get air. Okay, air hostess. Okay. Endi bu yerga host deganimiz hamda sahibxon degan gap. Hostess deganimiz oxiri ess qitilgani odatda ayollarni ko'rsatib, hostess degan ayol sahibxon. Endi havadagi ayol sahibxon bo'lsin bo'ldi. Havadagi ayol sahibxon. Bu shu aeroplan kutuvchi, aeroxon qizni deymiz, air hostess. Air hostess. Masalan, temir yo'lda ishlaydiganlarni to'mo'xon desak, hava yo'l ishlaydiganlarni nima deymiz? Havoxon. Nima? Shunga o'xshash air hostess. Air hostess? Okay. Bu nima desam, aeroxon qiz. Ammo bag'la u bo'lsa qana aeroxon qiz. She is an air hostess. Okay, nima uchun n deymiz deganda, ammo air bu bas so'zliq tavishdan tuzilgan. Bas so'zliq tavish qaysi? A, E, I, O, U. Okay, which is best and air hostess statement. All right. Next one is postman. Okay, and the meaning post. Welcome. Sağlaş kögen boluşu mümkün. Jungo yojan, Jungo post stansı China Post tabi yazılır. Ama Amerika bulama post degan söz. Okay. And the postman boş demek. Sana postkash, postalyon. Okay, post yetkizib burada qaramdan deymiz. Postman. Qaranglar, he is a postman. U bo'lsa bir postkash.
Okay? And xizmetingiz nima? Uning xizmeti nima deganimiz? What is his job? Okay? What is his job? Okay? So u bo'lsa pochtalyon. He is a postman. He is a postman. Okay. Next one is nurse. Okay? Nurse. Okay. And the nurse, nurse, sister. Okay, she is a nurse. Okay. And onun xizmeti nima? What is her job? And nima yerga onun, masalan, ko'pincha ayollarning, qizlarning nima? Her. O'g'illarning bo'lsa yoki erlarning bo'lsa his. What is her job? Okay, onun xizmeti nima? What is his job? Esa she is a nurse. Okay, u bo'lsa nima? Sister. Okay. Next one is mechanic. All right, mechanic. Mechanic. Taush urug'ni uchda desanlar, uchda. Nima? Mechanic. All right, mechanic. Xo'sh, endi mechanic degan rasmni ko'rib turibdi nima desanlar, texnik xodim, mexanik yoki remotchi. Shuni deymiz mechanic. Masalan, men bo'lsam mechanic. I am mechanic. I am a mechanic. Okay, u bo'lsa remotchi. He is a nima mechanic. U bo'lsa nima desan remotchi. Nima qilib chiqadi. Okay, a mechanic. Bo'ldi. Remote chiqadi. Okay, next one hairdresser. Okay, hairdresser. Okay, endi men yerga hair deganimiz nima desan? Like chat dresser. Okay, and dresser degan paraz qo'yuvchi egaram bo'ladi. And the hairdresser was nima? Satrach. Okay, satrach. Okay, charch asoschi yoki satrach. Endi qaranglar, u bo'lsa bir charch asoschi yoki satrach. Nima? She is hairdresser. Okay, she is hairdresser. Okay, she is hairdresser. She is a hairdresser. And so, charch asoschi. Is she a hairdresser? Is she a hairdresser? Must be being all the way to okay, next one is housewife. Okay, house degan oldin qadimdan kelgan, uy degan gap, shunami? Wife deganimizchi ayol. Okay, housewife postman. Uy ayoli yoki oila ayoli. Uyda turgan ayollar nima deymiz? Housewife deymiz. Housewife. Qaranglar, ucha she is a housewife. Okay, she is a housewife. U bo'lsa bir uy ayoli. Okay, u uy ayolimi? Is she a housewife? Okay, is she a housewife? Uy ayolimi? Shunami? Okay, next one is milkman. Okay, milkman. Okay, and the yerga milk sut. Shunami? Men degan adam. Demakchi shu adam, sutchi, shunami? Milkman. Good. Nima deymiz? Milkman. Good. Milkman. Milkman degan shu sut yetkazib turadigan, sutadigan adam nima deymiz? Milkman. Okay, milkman. Okay, u bo'lsa, uning xizmati nima? What is his job? What is his job? Okay, nima? He is a milkman. U bo'lsa nima? Sut to'shig'ichi, sut yetkazgichi. All right. Amsa bugungi mashq darsimizda o'sha keyindagi bu mashqlarniki bir ishlab berganlar sog'lashda. Avval qaranglar, mushu birinchisi mao. Okay, bir ulgu misol ekan. Qaranglar, my name Xiaohui. Endi mushunaqa BPL ni yozganmiz. BPL degan nima? Masalan, Amizar. Amizar emas my name, mening ismim. Okay, mening ismim men emas. Agar men bo'lgan bo'lsa nima? I. Endi mening ismim bo'lganda ekan nima? U uchinchi shaxs bo'ladi-da hamda. Agar siz emas, agar siz olsangiz, siz anglayapsizmi men gapimni? Demak, siz degan ikkinchi shaxs bo'ldi. Endi mening ismim, demakchi men yana bir narsani sizga tilg'ayapman, shunami? Men emas, men o'zimning ismini sizga deb turyapman. Demak, mening ismim bo'lgan ekan nima desanglar? Is. Okay, my name is Xiaohui. Okay, my name is Xiaohui. Okay. Endi macho Chinese I bilan billa mango va mango billa kelgan BPL. O'xshashmi? Okay.
I am Chinese. Şunama? I am Chinese. Şunçilik asana. Okay, ansı mana qaranglar. Birincisini ne deyirsanlar? My name. Okay, bu my name şunçi yaxşı oldu. Bunun qanım kelsə, my name is Robert. Okay, my name is Robert. I am a student. Ben bolsam bir nima o'quvchi. And I Italian. Okay. I bilan menga kelgan narsami balla? I am. Okay. I am. Okay, shunami? I am Italian. Men bolsam bir italiyalik. Okay, endi yana bir savol so'rabdi mendan. Ma'lum davlatning masalan Italian bu qanday sifat bo'ladi? Okay, qanday sifat bo'lmaydi? Masalan, sifat degan shu ismni qanday qildirsangiz sifatlab kelishunami? Masalan, student, o'quvchi bu ism shunami? Hani bu işten aldır kilalisa, süpetlep kilalisa, mesela iştaliyalik o'quvchi. Demekçi bir yak təvəllikin dedi. Şuna o süpeti nima iştaliyalik, Amerikalık, Angliyalik. Bu Uyghur tilida süpet bu. Angliyalik, iştaliyalik. Demek bir yak təvəllikin dedi. Demek ma'ni ma'risanlar, mesela Italian degan süpet şuna I am Italian. Herkes I am an Italian. Okay. Okay, I am Italian. Okay, gene. Ogan ikinchisi mesela Sophie, uchinchi shaxs birlik. Xo'sh. Endi uchinchi shaxs birlik kelganda nima yari? Nima kelish kerak? Uchinchi shaxs birlik kelganda is o'xshash, nima? Is not Italian. Okay, she is French. U nalik Fransiyalik. Ogan nima keyingisi yo'q. Masalan, Mr. Blake. Okay, Mr. Blake. Qaysi tanlaymiz? Mr. Blake. Okay, uchinchi shaxs birlik. Is my teacher. He is not French. Okay. Endi mana B'ga qarasanlar, bu B'da nima qarasanlar, boshqa bir example yuritdim, o'sha example'ni to'g'rilaplashilsanlar bo'ldi. Janalma, bu example masalan keyboard operator, okay, keyboard operator, qizchaq to'g'ri? Masalan so'raganda uning xizmati nima? Masalan, what's her job? Okay. Is she a keyboard operator? Okay, and o mush keyboard operator mu deb bir so'raymiz. Ha, shunda. Yes, she is. Sure. Okay, agar engineer bo'lgan bo'lsa, masalan bir action desak, what is his job? Okay, uning xizmati nima? Okay, is he an engineer? U bo'lsa bir injenermi? Yes, he is. Okay, sure. Xo'sh, asma qog'ozlarni birlikda ishlab boqaylik. Mana chiqmaydi. Okay. Masalan, policeman shunami? What is his job? Actually, is he a policeman? Yes, he is. What about policewoman? What is her job? Is she a policewoman? Yes, she is. Okay. Aldan qadamli qiyasini ta'kidlagan savolda masalan she is demiş ki yes, she is. Yes, she is a policeman, policewoman demaydi deganda. Chunki bu policewoman degan birinchi jumlada chiqib bo'ldi. Endi mana ikkinchi jumlada yana qaytarishdan qanday hojat yo'q. Okay. Endi bu taxi driver ma'no ishlab berganlar. Taxi driver actually turli. Andaksima what is indaymiz? His job. Shunami? What is his job? Is he a taxi driver? Chiqib bo'ldimi mana? Okay. What is his job? Is he a taxi driver? Yes, he is. Sure. What about a air hostess? Air hostess adatda nima desanlar? Ayol. Aeroxon qiz nima? Unda bo'lgan ekan, uning xizmati nima deganda? Her nima? What is her job? Uning xizmati nima? U aeroplan kutkuchisimu? Is she an air hostess? Yes, she is. Mana qaranglar. What is her job? Miyariki her. Okay. Miyariki her savolashlar. Qiz ayollarga her. Üstüne gerek his. Agar actual qilsa his. Shunami? His. What is her job? Is she an air hostess? Yes, she is. Yes, she is. Okay. Alright. Hamsa bugungi darsimiz mushagicha bo'lsin. Topshiriq balla. Sizlar shu nimaninki mashqninki oxirini 4-chi ishlab o'tdik-ku. Oxirini to'liq ishlaysizlar. Uniki so'zligini cho'qim 10 qatim ko'chirish, tekstni yodlash. Tekstni baxshi yodlab o'tamiz, tekstni baxshi yodlab o'tamiz bo'lmaydi. Sizlarning bir kitobni yodlaganinglar balla 10 kitob o'rganganinglarda a'lo.
Tushundingizmi? Bir kitob yodlaganinglar 10 kitob o'rgangandan, ko'rib o'rgangandan yodlagan a'lo. Chunki bu nima desang, til. Yodlanglar. Yodlab bizdanki bu shaptinki, shu ovoz qaytarishlardan yodlab bersanglar, biz shuni ko'rib, shulardan tanlab sizlarga mukofot berib beramiz. Qani? Okay. That's all for today and see you next time. Goodbye. Have a nice day.